Dasturimiz davom etadi. Farg'ona viloyatida ayol kishi boshqarib kelayotgan avtomashinada yo'l transport hodisasi sodir etildi. U quvib o'tish qoidasini qo'pol tarzda buzgan edi. Afsuski, mazkur yo'l transport hodisasi oqibatida 3 ta avtomashina jiddiy zararlangan va yo'lovchilarga ham tan jarohati yetgan. Muxbirimiz Ahror Ziyodov yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda avtoavariya sabablarini o'rgandi. Farg'ona viloyati Rishton tumani hududidan o'tgan TOR-R112 Farg'ona halqasi avtomobil yo'lining 261-kilometrida Rishton tumani Chingaron mahalla fuqarolar yig'ini Usta Abdulla ko'chasi yashovchi Mamajonova o'ziga biriktirilgan Matiz rusumli avtomobilni tegishli hujjatlar bilan boshqarib ketayotib, quvib o'tish qoidasini buzib, o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan Farg'ona shahar Yangi zamon ko'chasi 18-uyda yashovchi Mahmudovga tegishli Spark rusumli avtomobilni chap yon tomoniga sizdirilib urib, qarama-qarshi yo'nalishga o'tib ketish oqibatida qarshi yo'nalishda kelayotgan Rishton tumani Rishton shaharcha fuqarolar yig'ini Yoshlik ko'chasida yashovchi Shamsiddinovga biriktirilgan Nexia rusumli avtomobil bilan to'qnashuv sodir etgan. Natijada Matiz rusumli avtomobil haydovchisi Mamajonova shifoxonaga olib kelingan vaqtda vafot etgan. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani hududidan o'tgan TOR-R147 Marg'ilon Rishton o'qchi avtomobil yo'lining 8-kilometrida Toshloq tumani Sadda mahalla fuqarolar yig'ini Konazar ko'chasi 14-uyda yashovchi Hojimatov o'ziga biriktirilgan Gentra rusumli avtomobilni tegishli hujjatlar asosida boshqarib ketayotib, tezlikni oshirib yuborgani oqibatida yo'lning qatovi qismiga chiqib yuborgan. Qo'shtepa tumani Oqtepa mahalla fuqarolar yig'ini Burxoniddin Marg'iloniy ko'chasida yashovchi Jalilovani urib yuborgan. Natijada Jalilova o'ng oyoq va o'ng qo'l tirsak suyagi ochiq sinishi tashxisi bilan Qo'shtepa tumani markaziy shifoxonaga yotqizilgan. Har bir holat yuzasidan hozirda tergov va surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ahror Ziyodov, Zafar Ismoilov, Zamon informatsion dastur uchun Farg'onadan.